kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 8 test qaysi oksid bariy gidroksidning suliy eritmasi bilan ta'sirlashib bariy XO4 tarkibli birikma hosil qiladi demak bariy gidroksid bor va bariy gidroksid bilan qaysidir bir oksid mana shu variantlardagi reaksiyaga kirishishi kerak va natijada hosil bo'lishi kerakki bariy x o to'rt bu yerda barini o'zgarmas valiantliligini bilamiz va metal kation bo'lganligi uchun plyus ikki bo'ladi barini oksidlanish darajasi bu zaryadi emas ho'p demak de bu yerda oksidlanish darajani nima uchun topyapman chunki ushbu variantlardagi qaysi oksidni oksidlanish darajasiga to'g'ri kelsa o'sha variantni olamiz ya'ni bu yerda kislorod to'rtta to'rttaligini ko'rib ko'rgan holatda oksidlanish darajasini topsak bo'ladi mana bu x elementni va bu yerdagi elementni qaysi biri shu oksidlanish darajaga to'g'ri kelsa shu tuzni hosil qila oladi degani bo'ladi ho'p bu yerda kislorodni oksidlanish darajasi minus ikki kislorod ko'pincha minus ikki bo'ladi peroksid va ftor bilan birikmasidan tashqari ho'p demak minus sakkiz umumiy kislorodlar chunki to'rtta kislorod bor bu yerda Ve minus sakkizga plus 2 bu minus minus sakkizga plyus ikki bu minus ni beradi va minus oltiga mana bu x ni oksidlanish darajasini qo'shadigan bo'lsam bu nol chiqishi kerak chunki umumiy birikmani zaryadi nolga teng bo'ladi ion emas bu chunki neytral zarracha bu demak nol bo'lishi uchun bunga faqatgina 6 ni qo'shishim kerak demak ushbu elementni oksidlanish darajasi plyus olti bo'lishi kerak demak mana shunaqa prinsip bor bu moddalarni elektro neytrallik prinsipi ionlarda bo'lmaydi faqat kationlar zaryadlangan zarracha anionlar, kation anionlar zaryadlangan zarrachalar bo'ladi ammo molekula a, yoki bo'lmasa atom tuzilishli moddalar yoki ion tuzilishli moddalar ham moddalar umuman zaryadlanmagan elektron neytral zarrachalar bo'ladi va bu tuzam xuddi shunaqa umumiy olganda zaryadlanmagan zarracha ho'p bularni faqatgina kation anionlari ajralgan holatda zaryadlangan zarrachalarga ajraladi demak plyus olti bo'lgan oksidlanish darajadagi oksidni topamiz n 2 o 3 azot uch oksidi bu yerda azotni oksidlanish darajasi plus uch kislorod minus ikki p 2 o 5 bu yerda fosfor plyus besh kislorod minus ikki so 3 bu minus ikki demak bu plyus olti bo'lishi kerak 6 oksidi chunki bu 6 gugurtni va bu yerda 4 oksidi ham bor 4 to'rt va minus ikki kislorod demak 6 olti yani bo'lgan oksidlanish daraja oltin gugurtda bo'lyapti b javobda va agar bu yoqda so uch reaksiyaga kirishadigan bo'lsa reaksiyadan hosil bo'ladiki hosil bo'ladiki bu yerda bariy sulfat hosil bo'ladi va suv demak javobimiz b javob karbon Sülfat anhidrit, sülfat anhidrit bölüşü kerak.